Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va tengdoshlarimiz. Bugun bavasir va qabziyat holatlaridagi dieta haqida gaplashamiz. Parhez tarkibida don mahsulotli botqalar, meva va albatta sabzavotlar bo'lishi kerak. Ayniqsa, lavlagi, sabza, bodring, brokoli, olma, banan, olxo'ri va quritilgan mevalar foydali bo'ladi. Don mahsulotlaridan grechiha, perlovka va jo'xoridan kashalar. Vaqtida va to'g'ri ovqatlanish madaniyatini odatga kiritish kasalliklar oldini olishdir. Jarrohlik amaliyotidan keyin ham oyoqqa tezroq turib ketish uchun to'g'ri ovqatlanish juda muhim. Bizning klinikamizda bemorlarimiz sog'lig'i katta o'rinda. Shuning uchun har kunga 3 martalik ovqatdan iborat parhez menyu tuziladi. Sog'lig'ingizga befarq bo'lmang. Hurmat bilan Rustamovs klinik.